Televizorda kanal terishni video davomida ko'rsatib o'tamiz. Mana LG televizorimiz. Xo'p, заводской настройка dan keyin holatda turibdi. Mana kimga til bo'lsa, o'sha tilni o'ziga kerakligini tanlab oladi. Magazin, домашний turadi. Домашний tanlab olamiz. Bu o'tib ketamiz. Mana автопоиск turibdi. Toshkent shahrida mana автопоиск da tersa, tezroq teradi. Xo'p, antenna kabellarni tiqib olgandan keyin mana antenna kabelni televideniya sputnik turibdi. Biza antennani tanlab olamiz. Kimdadir эфирный deb yozilgan bo'ladi o'zbek tilida. Mana keyin kanal SECAM deyapti. Bu kanal SECAM bizga kerak emas. Faqat цифровой televideniyani teramiz, птичка beramiz. Boshlaymiz. Mana terishni boshladi. O'tdi. Mana 58 ta kanal, 4 ta radio topdi. Mana 100% bo'ldi. Закрыть qilamiz. Xo'p. Настройка dan chiqib ketamiz. Hozir pulli kanallar turibdi. Mana bular pulli kanallar. Bular karta qilsa ko'rsatadi. Xo'p, mana mini yurtim o'zimizni kanallar. Mana ko'rsatib tayyor. Televizorda yoniq holatda qanday qilib kanal terishni o'rgatamiz. Menyuni bosib olamiz. Mana kanal turibdi. Kanalga OK bosamiz. Mana автопоиск, ручной поиск, редактировать канал turibdi. Biz автопоиск ga kiramiz. Kirganimizdan keyin antenna, кабельный televideniya, sputnik turibdi mana. Biz antennani tanlab olamiz. Uydagi mana tomda turadigan antenna, mana shu antenna funksiyasini tanlab olamiz. Кабельный bu shaxsiy, bu pulli kanallarni ochadigan. Sputnik параболический. Mana antennani tanladik, kirdik. Mana только цифровой antenna deyapti. Kimdadir, mana ko'p smart televizorlarda hozirgi kunda DTV deb turadi mana shu narsa. Mana shuni tanlab olamiz. Boshlash tugmasini bosdik, mana kanal terishni boshladi. Kimga shu videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, kimga foydamiz tekkanimizda xursand bo'lib qolamiz. Shunaqa foydali videolar chiqarishda davom etamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Necha?